Barchaga salom do'stlar. Mana bir necha yillardan buyon Rossiya yadroviy qurollar bo'yicha dunyoda yetakchilikni o'z qo'liga olib kelmoqda. Rossiyaning yadroviy qurollariga o'xshashi hali dunyoda yo'q. Gipertovushli raketa, parvoz yo'li cheklanmagan raketa, atmosferaning zich qatlamida ucha oladigan raketa, yadro energiyasiga ega qanotli raketa, suv osti uchuvchisiz vositasi. Butun dunyo qurollanish poygasi va dahshatli rus raketalari haqida gapirib keladi. Garchi aslida Rossiya o'zini xavf ostida his qilmoqda va yadroviy portretni tiklashni xohlaydi. Qadrli do'stlar, bu raketalar qanday ishlaydi va Putin nas nikto ne slushal. Poslushayte sechas. Deganida nimani nazarda tutgan edi? Keling, buni bugungi dasturimizda bilib olamiz. Tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Yadro portreti qurollanish poygasining natijasidir. Bugungi jahon tarixidagi birinchi va hozirgacha yagona yadro zarbasiga sabab bo'lgan Amerika Qo'shma Shtatlari 1945-yilda Xirosima va Nagasakiga atom bombalarini tashladi. Bugungi kunda fojia qurbonlarining umumiy soni 450 mingdan oshadi. 1949-yilda SSR o'zining atom bombasini yaratdi. 1952-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari birinchi vodorod zaryadini sinovdan o'tkazdi. Bir yildan so'ng Sovet Ittifoqi ham bu ishni amalga oshirdi. Ikkala tomon ham bir-birini quvib o'tishga urinib, ballistik raketalarni ishlab chiqara boshladi. Amerika Qo'shma Shtatlari Turkiyaga, SSR esa bunga javoban Kubaga yadro qurollarini joylashtirdi. Natijada Kubada raketa inqirozi yuz berdi. Qochib qutulgan tomonlar yadroviy urushga yaqinlashdi. Vashington va Moskva bu urushda g'olib bo'lish mumkin emasligini anglab yetdi va qurollarni kamaytirishni boshladi. 90-yillarning boshiga kelib, Vashington va Moskva o'rtasidagi kelishmovchilik barbod bo'ldi va va'dalar va'daligicha qoldi. NATO SSR rahbari Mikhail Gorbachevga keyinchalik sharqqa tomon bir qadam ham siljimaslikka va'da beradi. 1990-yillardagi xuddi shu muzokaralar haqidagi hujjatlar yaqinda maxfiylikdan chiqarildi va bu haqiqatan ham shunday bo'lganligini ko'rsatdi. Agarda Amerika Qo'shma Shtatlari NATO tarkibida Germaniyani saqlab qolsa, NATOning hozirgi harbiy yurisdiktsiyasi sharqqa tomon bir qadam ham harakat qilmaydi. Hech kimni cheklab o'tishga yoki boshqalarga zarar yetkazishga harakat qilinmaydi. 1994-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari sharqqa harakat qilish haqidagi fikrini o'zgartiradi. Biz olg'a intilmoqchimiz, lekin buni hech qachon sizga qarshi ishlatmaymiz. Ammo so'nggi 20 yil ichida Vengriya, Polsha, Bulgariya, Chexiya, Ruminiya, Slovakiya, Sloveniya, Albaniya, Xorvatiya, Chernogoriya va sobiq ittifoq respublikalari Litva, Latviya va Estoniya NATOga a'zo bo'ldi. NATO kuchlari Rossiyaga mana shunday yaqinlashdi. Amerika Qo'shma Shtatlari 2002-yilda Birlashgan Davlatlar va Sovet Ittifoqi bilan imzolangan cheklovlar to'g'risidagi shartnomadan chiqadi. NATOning raketalarga qarshi purolari Polsha va Ruminiyada o'rnatilgan, hamda Kaliforniya va Alyaskada. Shuningdek, Yaponiya va Janubiy Koreyada ham o'rnatilishi kutilmoqda. Ular ABM kemalari yordamida Rossiya chegarasi yaqinidagi dengiz va okeanlarda patrul qilinadi. Amerika Qo'shma Shtatlari va NATO raketalarga qarshi mudofalarni Rossiyaga qarshi emas, balki Eron va Shimoliy Koreyadan himoyalanish uchun deb ta'kidlaydi. Raketalarga qarshi purolar o'zi nima? Bu bir tomonga nafaqat o'z raketalarini uchirish, balki javob zarbasini to'xtatishga imkon beradigan qurilmadir. Ular bizni juda ham xavotirga solmoqda va biz bu haqida 10 yildan beri doimiy ravishda gapirib kelmoqdamiz. Raketalarga qarshi tizimlarning elementlari dunyodagi strategik muvozanatni buzmoqda. Yadro paritetini tiklash uchun Rossiya raketalarga qarshi mudofani yengib o'tadigan qurolni o'ylab topdi. Shu bilan birga Rossiya qurollanish poygasi uchun juda katta mablag' sarfladi.
Kinjal Gepper tovushli raketasi MiG-31 samolyotidan uchiriladi. Ular tovush tezligidan 10 barobar tezroq uchadi. Tezligi va oldindan aytib bo'lmaydigan trayektoriyasi tufayli u juda daxlsizdir. Avangard tizimining qanotli raketalari ham Gepper tovushli bo'lib, ularning tezligi tovush tezligidan 20 barobar yuqori. Qit'alar aro ballistik raketalarda ular bir necha o'nlab kilometr balandlikka ko'tarilib, keyin esa katta tezlikda orqaga qaytadi. Hamda samolyot kabi manyovr qilishi raketaga qarshi mudofadan qochishga yordam beradi. Taqqoslash uchun mavjud ballistik raketalar atmosferaga kirib, ma'lum bir trayektoriya bo'ylab uchadi. Shuning uchun ular raketalarga qarshi mudofa tizimlariga zaif bo'lib qolmoqda. Sarmat. Sarmat raketasi an'anaviy qit'alar aro ballistik raketasidir. Biroq u avvalgisidan ancha uzoqroqqa uchadi. Mashhur Topol M raketaga qarshi mudofa tizimi orqali qisqa trayektoriya bo'ylab uchadi va u pro qurboniga aylanadi. Sarmat esa bo'sh zonani aylanib o'tadi. Sarmat og'ir raketa bo'lib, 20 dan ortiq jangovor kallaklarni olib yurishga qodir. Bu avvalgisiga qaraganda 5 barobar ko'p avlodli raketadir. Yadroviy energiyaga ega bo'lgan Buravistnik qanotli raketasi noyob qurol bo'lib, amerikaliklarning Tomahawk bilan bir xil hisoblanadi. Faqat Tomahawk 2,5 ming kilometr uchadi. Uning masofasi yoqilg'i miqdori bilan cheklangan. Buravistnik raketasi esa muddatsiz uchadi. U raketalarga qarshi mudofa tizimini chetlab o'tib, har qanday trayektoriya bo'ylab uchishi mumkin. Poseidon suv osti raketasi. Bu faqat suv osti dunyosi droniga o'xshaydi. Ular suv osti kemasidan uchiriladi hamda chuqur tub bo'ylab nishonga sezdirmay suzadi. Bundan tashqari, ular shu qadar chuqurlikda harakat qiladiki, radarlar ularni sezmaydi. Hatto sezsa ham, uni hech narsa bilan to'xtatib bo'lmaydi. Ushbu qurollar barcha mavjud raketalarga qarshi mudofa tizimlarini yengib o'tishga qodir. Kinjal raketasi yerga asoslangan raketalarga qarshi mudofa tizimlarini yengadi. Poseidon raketasi esa dengizda. Shundan so'ng esa Buravistnik, Avangard va Sarmat qolgan to'siqlarni chetlab o'tadi va nishonga uchadi. Rossiyaliklarning fikriga ko'ra, bu urush uchun qadam emas, balki paritetni tiklash. Mavjud bo'lgan harbiy mojarolarda hech kim jang qilmasligini tushunadi va muzokaralarni boshlash kerakligini anglatadi. Bizni Rossiyadan ham ko'pchilik tomosha qiladi va u yerda YouTube bilan bog'liq muammolar yuzaga kelmoqda. Agarda YouTube blok bo'ladigan bo'lsa, bizning yangi videolarimizni Telegram kanalimizda kuzatib borishingiz mumkin. Telegram manzili video ostida bo'ladi. Qadrli do'stlar, agarda sizga video yoqqan bo'lsa, bir dona like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.